Efirda ovoz qalib yuridachasi. Ovoz qalib. Ko'p chilaveklar meni Dmitriy Nagiyevga taqlid qiladi deb o'ylaydi. Lekin men hech qachon Dmitriy Nagiyevga taqlid qilmaganman, chunki men ovoz qani ko'rsatuv boshlovchisi Dilmurod Oyog'ov bo'laman. Ovoz qani. Itak, barchangizni ko'p kuttirmagan holda bugungi peridachamizga taklif etilgan san'atkorlarimizni agar san'atkor deyish mumkin bo'lsa, san'atkorlarimizni qo'shiqlarini eshitib, ularni ovozlarini topib berish maqsadida taklif etilgan 4 nafar hakamlarimizni tanishtirib o'tsam. Demak, первый hakamimiz самый гламотный, самый госпитальный, самый горизонтальный, самый глазурный, гастробайтер. Короче, Одил хакамимиз Дима Билан. Добрый вечер всем. Бүгінгі ташриф бюроның іштирокчилиги Худоим овоз берсин деп қоламиз. Овоз қалы. Мен продолжаем. Агар кўзингиз яхши кўрмаётган бўлса, сизга шубҳасиз қулоқ керак бўлади. Ўзингиз ўйлаб кўринг, қулоқ бўлмаса очкини қаерга тақасиз? Демак, ikkinchi quloqimiz. Ikkinchi studiya. Grigoriy Leps. Assalomu alaykum, hurmatli san'at shaydolari, hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Ushbu oqshom barchamiz uchun unutilmas bo'lib qoladi va albatta ishtirokchilarimiz uchun xolasa xolamasa unutilmas bo'lib qoladi. Ovoz qani? Я davom etaman. Inson hayotda xunuk bo'lsa, hamma uni ustidan kuladi. Ustiga ustak isming ham xunuk bo'lsa, yashamagan ma'qul. Izmayev Slov tushungandir tursizlar. Tretilishli hakamimiz. Polin Gagarin. Ahmoni katta kichigi bo'lmaydi deb amir. Assalomu alaykum azizlar, bugungi ishtirokchilar bizni lol qoldiradigan umiddamiz. Ovoz qani? Ayim davom etaman. Inson hayotda aslo erinmasligi kerak. Uyqu keldimi darrov yotib uxlash kerak. Uxlolmayapsizmi? Kimgadir qarz bering, o'zlari uxlatib ketishadi. To'rtinchi, samiy strashli hakamimiz Aleksandr Gratski. Qaray Leps. Gratski ishdi. Gratski. Ha. Boshlandi. Boshlandi. Voy. Assalomu alaykum. Endi mana umid qilaman, bugungi kelgan qo'shiqchilarimiz hammamizga chiroyli qo'shiqlar aytib, hammamizni og'zimizni ochib ketishadi. Siz og'ziz shundoq ham pastlarni ochilayotadi lekin. Ajoyib. Lekin tabiatga foydasi bor. Nega? Endi pastlar ham shoshganda haqqadir kirish kerak. Ajoyib, ajoyib. Ya. Namuncha ko'rsatuv boshlanmasdan faqat ajoyib, ajoyib deyapsiz. Endi Bilan, bilasizmi, men haligi hozir nutq madaniyati degan kitobni o'qiyapman-da. Shu kitobda yozilishicha bekorlarni beshtasini yebsan. Mashi gapingi yebsan. Degan gaplarni mana Lips san gapirsang bo'lar ekan. Men uni chiroyli qilib ajoyib desam ham bo'lar ekan. Shunga nima deysan, Lips? Yeps. Ajoyib. Qoyil, ko'p ko'p. Voy, voy, Bilan. O'zi siz kim bilan maslahatlashib ismingizni Dima Bilan qo'yib olgansiz, ey? Dima Bilan maslahatlashib Dima Bilan qo'yib olganman. Nima ishingiz bor sizni? Chochchi tegi bekinib o'tirsangiz shundan ko'ra. Dima Bilan.
Gradskiy bilan bir-biringlar bilan urushib nima qilasizlar bilan? To'g'risi demin qop katta odam gapirayotgan gapini qarang, ajoyib, ajoyib, ajoyib. Nima degani? Ha, so'radilar, nima aynan deyman bilan? Voy, mana administratorni oti deyman. Nuqul yo'ligimda qani o'tsa deyman bilan, deyman bilan deyishadi. O'shaning uchun so'rab o'tirmasin deb deyman bilan. Qani deyman, qani deyman. Deyman munis bilan hozir. Munis bilanmi hozir? Deyman bilan munis bilan. Xullas-da, nima farqi bor sizdan, nima aralashyapsiz? Sizdan hech kim so'ramayapti, nima ismingiz Leps deb. A, so'ramaydi-hamda. Chunki ismim Grigoriy-ku. Familiyam Leps. Sizning otingiz Grigoriymi? Ha. Ne Grigoriy qo'ygansiz, kechirasiz? Qo'ygim kelgan bo'ldi. Siz nima aralashyapsiz, Gagari? Chilonzor Targ'on Setirdi haykalga aloqangiz yo'q, Gagari? Yuriy Gagaringa qandoshlik joylaringiz yo'qmi? Yo'q, Palinaning aloqasi bor, men u aloqam yo'q. Palina Gagarinanida, to'g'rimi? Ana o'zingiz gapirib turibsiz-da mana. Rossiyaning Golos berdachasida Palina Gagarina. Palin Gagarin emas. Voy, odam ham shunchalik g'alcha bo'ladi, mayi. Bunda e'tibor beringlar ismga. Palina Gagarina u ayol kishi. A, bu erkak kishi, bunda harflarga e'tibor beringlar. Palin Gagarin, bunda A yo'q. Avval uni tushuntiramiz. Bu mening taxallusim bu, ismim emas. Gapi yo'q, gapi yo'q. Hop, sizniki taxallus ekan, u yoki kishi nima ismlari Gradskiy. Yo, endi pastda yana Gradskiy yurgandan keyin Gradskiy bo'ladi. Gradskiy. Hovli qatta edi. Bratskiy edi. Qatta u. Alo, Valga Gradskiy degan. Chilanzarskiylar. Ha, uvažaymi sudyalar. Sizlarga xalaqit berib qo'ymayapmanmi? Yo'q, yo'q. Agar okey desalaringiz ko'rsatuvni boshlasak. Okey. Ishtirokchilar tayyor, sizlar tayyormisizlar? Ha. Hurmatli hakamlar, are you ready? Yes. Ishtirokchi, are you ready? Happy birthday. Kamina Mr. Dosya. Yoshligimda katta bo'lishni orzu qilganman. Katta bo'lgandan keyin kichkina bo'lgan yaxshi degan fikrga borib qoldim. Shunda ustozim menga aytdilarki, agar sen mashhur kasabroq bo'lishni xohlasang, qumqog'ozni yerga yaxshilab ishqaladilar. Shunda men qo'shiqchilik sohasini tanladim. Ko'rsatuvga chiqishimdan maqsad nimaga qodirligimni ko'rsatib qo'yish. Ani. Ha. Zo'r ashlatsin chiqilib. Ketdi davom. Alamlar. Meni qiynaydi alamlar. Sensiz men yuragim bedor bo'lib qoladi lekin. Sen meni o'ylamagansan lekin. Hech qachon men seni sevganchalik sen meni sevganmisan? Men seni o'ylaganchalik sen ham meni o'ylaganmisan? Nimaga meni unutib olding jonim, nima tushunmaysan? Sen menga qaramaginda, endi meni o'ylamaginda. Men seni o'ylaymanlik sen meni... Gradskiy! Ha! Ashula yoqyaptimi? O'zingiz bilan olib keting tanlab bolani. Uyda o'tirib olib ichib o'yib o'tirasizlar. Yo'q, bilaman, hozir bitta narsani o'ylab qoldim-da. Mana shu bolani qo'shig'ini yozib Telegramda aylantirib yursa ko'tarilib ketadi lekin. Qanaqa ashula, kimdir telefonda gaplashyapti, hali boshlamadi. Mana ashula musiqasini eshitmasmi? Lippala taqala taqala tuppala bo'yapti. Leps. Leps. Leps, bu narsa deying, nima deysan? Padarga la'nat. O'lgani yaxshi-da. Birovni bolasi u ham. Qanaqa birovni bolasi? 600ga chiqib o'ldi mana qara. Tir tir qiladi, tirillab. O'ynim 1.5 mingga chiqardi shuni. O'yin o'ynab o'tiribdimi? Ko'rsatdim, mayna qilib o'yin o'ynab o'tiribsizmi? Uyalmaysizmi? Mayna, men san'atni mayna qiyoslaymi? A, bu o'yin san'at ko'rinib dedi. Bari birga o'yiningizni yig'ishtiring, sal jiddiyroq bo'linglar, eshitib qo'yinglar oxirigacha. Bo'ldi, qani. Sen faqat men boyligimga ham boqmagin. Sen yuragimni o'yla, faqat sen meni yuragimda qol. Shuning uchun men har doim seni o'ylaganimda, parishon xotira yuraklarimda qolganda, endi meni o'ylama, men seni o'ylamayman. Sen ham meni o'ylamasang, men seni o'ylamayman. Lekin unutolmayman, bilib qo'ygin, sen qaniksan, jonim.
bilmiyim. Ahireye mazak kıldım sen. Ben sen canım dedim. Bana Mr. Neudachnik. One, two, three, four hakemlerimizi bir ortasını hep sizge kayrılıp karamadı. Bunge sebep ne meyken? O zingize etin. Bolle, böyle selam ben şey, az şu yigitni ovozlarini eshitib, ben şu yoshligimni eslab qoldim de. Yoshligimda juda bir ijodkor bo'lganman, juda bir kuch g'ayratga to'la bo'lganman, qo'shuvlarni ham zo'r etardim. Ha. Mana shu erta saharda o'rnimdan turib bitta tuxum yutib olardim de, bir bojlasam tugatishim qiyin bo'lardi. Ozi nima? Qaridingizmi? Tuxum ham yordam bermayaptimi? Братски. Братишка. Агар тумис еди сен электр токини ихтиро қилмаганда, сан ҳали ҳам телевизорда шамда кўриётган бўларди. Сани энг катта хатои қўшиқни паст нотадан олдинг. Агар ўрнингда бўлганимда, бу гулшан соз экан соз. Устига Yetkali keldik dip hey. Aytgan bo'lardim. Yeah. Afsuski menda bunday ovoz yo'q. Hakamlarimizni fikrini eshitishga tayyormisan uka? Demak, birinchi bo'lib. Dima bilan. Ha. Endi uka qo'shoq eshitdik, maza qovardik. Yorvaribsiz. Rahmat. Endi fikr yo'q, savol bor uka. Bundan boshqa ashulalaringiz bormi tuzuvram? Ha, ana oldin 3 yil oldin chiqqan u. Nega? Unga 3 barobar mazza qilyapmiz. Bir shohro, bir zamonaviy ashula yo'qmidim? Bor, bor, yangisi bor. Ana eshiting. Boshqacha, boshqacha, boshqacha ekan. Ikkinchi muhabbat boshqacha ekan. Ana. Mana mashina etish kerak edi. So'zlari ham to'g'ri yozilganda uka. Rostdan ham ikkinchisi boshqacha bo'ladi uka. Ikkinchisi uzoqroq bo'ladi. Arzonroq bo'ladi. Eng zo'ri birinchisini ikkinchi muhabbatdan xabar bo'lmaydi. Uka, mashina yetish kerak edi. Alamlar. Diva bela. Спасибо за fikr. Ey, Dilmurod. Ruschani kamroq aralashtiring, pожалуйста. Okay. Ukam, tayyormisan ikkinchi fikrda eshitishga? Poli Gagarin. Endi menda ham fikr yo'q, savol bor. Ha, aytgan ashulangiz bo'yicha. Kim yozgan va ashulani kechirasiz? O'zim? Sherinichi. O'zim? Aranjirovkani kim qilgan? O'zim? Qaysi studiyada kechirasiz? O'zimmi studiyamda? Tushunarli. Demak, qo'shoqni kim eshitish kerak? O'zim? Rahmat, boshqa fikrim yo'q. Gagarin, mnenie uchun tashakkur. Davom etamiz. Uchinchi fikrni eshitamiz. Grigoriy Lepisi. Endi men hozir telefonda o'yinni to'xtatib eshitdim qo'shig'ingiz. To'g'ri joyini o'zi yo'q. Faqat xatolar ko'p. Siz o'ylamang, bu yerda o'tirgan hakamlar xatoni ham tushunmaydi dedim. Turishingizni qarang. Xato de. Niyat qilamiz kelajakda shu xatolaringizni to'g'rilaysiz. Uyga borganda xatolaringizni ko'rib chiqasiz uka. Davom etamiz. Самый последний fikrda Aleksandr Gradskiydan eshitamiz, marhamat. Endi uka, nima deymiz endi? Kiribsiz, kiribsiz endi, mayli. Bu san'atga kirgandan keyin siz hali o'zingizni yo'lingizni topib olishingiz kerak bo'ladi-da. Ha, ko'rsating o'sha yo'lni menga bir ustoz sifatida. Mana o'sha to'g'rilikmi? O'sha yo'lni ko'rsating menga.
Xo'p, xo'p. Mayli endi sizga men yaxshilik qilaman, mayli. Nima desam bo'ladi endi. Sizning yo'lingiz mana shu yerda mana shu orqaga to'g'riga borsangiz, o'sha yerda akfeji bor. Ko'chaga to'g'ri chiqib ketaverasiz. O'sha sizning yo'lingiz o'sha. Ukam, mana ko'rib turibsan. Senga so'nggi so'zim. Go to the ko'cha. Davom etamiz. Ko'rsatuvimizning bosh homiysi Trimol tabletkalari. Quloq homiylarimiz esa Naftizin. Demak, ikkinchi ishtirokchini taklif etaman. Hakamlar, are you ready? Muxlislar, are you ready? Tommy Jerry. Salom, men Siyaman. Salom, meni ismim Siya. Onam chet el xonandasi Siyaga havas qilganlar uchun meni ham ismimni Siya deb qo'yganlar. Uy ishlarini ko'pincha qilganimda qo'shiqlar hikoya qilishni yaxshi ko'rardim. Shu sababdan ham aynan men do'stlarim, oila a'zolarim qo'lingdan kelgan ishni senchi deyshardi. Shunda men tushundimki, farroshlik meni qo'limdan kelmas ekan. Bu ko'rsatuvga kelishimdan maqsad o'z ovozimni topish niyatidaman. Hamma ishtirokchilarga omad tilayman, ayniqsa o'zimga. Voy omad. Ali. Yor varsinlash qilib. Mi alma te alma. Tu eres la primavera. Tu es primavera. Ay ay ay. Tu no dance. Ovoz qani? Ovoz. Toppa to'g'ri. Efirda ovoz qani beridachasi. Dilmurod Oyoqov oyoq etdan. Ovoz qara rostdan ham ko'rpacha bo'yapti. Ey, to'g'a. Ey, bolalar bana qaranglar. Bas qo'shuvni men budilikka yozsam bo'lar ekan lekin. Ey. Ertalab ochlik uxlab qoladigan holatim bor-ku. Mana shu budilikni qo'yadigan bo'lsam uyqu tugur xotinlar qochib ketadi-da. Lekin ovoz haqiqatan. Ovoz eshitasiz. Ana eshitgansiz-ku. Mixazun tovusini. Ha. Kuyla qushlarcha. To'g'ri, to'g'ri lekin. Voy, to'g'ri, ovozi qara rasvoligini. Men bunaqa ovozni kanizada ham eshitmaganman. Mana bitta qarab ko'ring, qatiyami basharasi chiroylidir. Qara, qara, qara. Ha. Uzr, men boshqa bunaqa xato qilmayman. Ko'rpacha bo'yadi. Xatir. Mana. Nisli udachnitsa. Ko'rib turganingizdek sizga ham birorta hakam qayrilib qaramadi. Ruxsat bersangiz sizni hakamlar oldiga olib tusam. Bilasizmi? Erkak kishi maymundan sal farq qilsa bo'ldi. Ayol kishi esa dugonasidan. Tayyormisiz fikrlar deysiz? Marhamat hakamlar. Polinga gari. Endi menda yana fikr yo'q-ku, maslahat bor. Endi ovozni eshitib ko'rdi, topishga rosa harakat qildi. Yo'q, chiqatdi. Qidirdik, rosa qidirdik. Endi shu yo'lda ketaman desiz, siz bir musiqa oliygohiga topshiring. To'g'ri, to'g'ri. Musiqa maktabiga ekan, kechirasiz, adashibman. Maktabga, maktabga. Yana. Musiqa bog'chasiga ekan, kechirasiz. Endi qayta tug'ilsak zo'r bo'lardi buni ilojsiz yo'q. Boshqa fikrim yo'q. Fikr uchun thank you. Grigoriy Lepisi, marhamat. Endi men boshni tanishtirayotganlarda siyaman deganingizga ishonmadim. Harqatda o'xshirgansiz. Yo'q. Lekin sizga maslahatim, san'at yo'lini tark etib, ko'chaga chiqib, kattaroq yo'lni tanlab, chiroyli ina marka mashina olsangiz, qizil, shu ashulani aytaversangiz chiroyli emas buni. Qani? Yo'q, gapingiz to'g'ri-yu, lekin men mashina haydashni bilmayman. Yarim yo'lda avariya bo'lib ketsam-chi? Endi san'at yo'lida kaltaytayda o'lganda ayirbak kechida o'lganingiz yaxshi-da. O'ylab ko'ring, chiroyli o'lasiz lekin.
To'g'ri, to'g'ri aytibdi. Fikr uchun spasiba. Dema bilan. Sinimiz haqida fikrlaringiz marhamat. Endi sinimiz haqida bo'lsa, men boya o'g'irilganda ham qaradim. Mana shundan ham ko'rinib turdi. Harakat qilib ketdilar har holda salonga kirib, ha, o'zingizga qarab. Ikki qavat kipri yopishtiribsiz. Bir yoqqa ko'chyapti, mana shundan ko'rinib turdi. Egam, saloningiz yaxshi emas ekan, arzon salon ekan. Shampunni arzondan ishlatdi, shundoq hidi kelib turdi. Qomat masalasiga kelsak, gap yo'q, gap yo'q. O'zi ham suyak keterini laminatsiya qilganday bo'libdi o'zi ham. Gap yo'q. Bilan qo'shiq haqida fikringiz? Ha, qo'shiq haqidami? Ha, bu qo'shiq fikr-fikrga arzimaydi. Agar tayyor bo'lsangiz, dahshatli so'nggi fikrni eshitsak. Aleksandr Gradskiy. Sinam. Endi uzr endi. Ale hozir xafasiz, sizni tushunib turibman. Bu yerda sal ko'yni bo'shrog'i menman. Hozir mana siqilib yolg'iz o'zingiz ko'chada yolg'iz siqilib ketyapsiz, o'zingiz o'ylang. Borib yolg'iz uyda yolg'iz o'zingiz o'tirib ichmoqchisiz deya alamdan, to'g'rimi? El menga aytding shu kerakmi, salonni ketqizib yolg'iz, voy. Maslahatim ko'rsatuv tugashini kuting. Mana men ham bo'shayman. Kechigidan kelib bosh olib turuvdi. Mayli. Ko'p katta odam qari, uyatsiz navarasidan kelak. Sizni mana ko'rib turganingizdek, ustingizdan birorta ham yaxshi fikr tushmadi. Faqat jalizi tushdi. Jaliba tushdi. Shunday ekan, ko'rsatuvimiz haqida ikki og'iz fikrlaringizni eshitsak. Xursandman bu ko'rsatuvda qatnash. Odamda ozgina aql bo'lish kerak. Chunki o'zini mikrofoni turib manikka gapirishlik. Bu haqiqiy aqlsizlik. Mani xafa qildi seni. Telefoningizda sharoit bormi? Bor, nimaga? Yo'qing, parosat tasha beraman. Siz bilan ham xayrlashamiz. Tayyormisiz tark etishga? Ha, tayyor. Nastart. Vnimanie. Makaron. Nima? Ha, nastart, vnimanie, borsh. Bore. Bo'rini qo'liga tushgan quyon meni yema, meni yema der ekan. Bilmaydiki, bo'rining niyati boshqa. Tayyormisizlar? Davom etamiz. Navbatdagi ishtirokchi, marhamat. Qo'lib yashash ulitsin deymiz. Qani, yorvaringchi. Boshla. Hoy, etmidi u. Etmasdan olib ketmoqchi bu yutuv. Gradskiy. Qaraychi. Ubukim kelganmi o'zi? Uka. Salom alaykum. Ha. Kattalarda ubukim bor? Kattalar maqasan. Yo, san'atkor qo'shiq tushib aytish kerak ekan bu yerda. Ha. Shunga hisob kitob qorsanglar, keyin tushar ekan, tashqarida kutib turibdilar. Sen kimsan sen? Men administratorman. Ey, oyog'i qancha? Shunga hisob kitob qoringlar. Ukam. Adashding. Ashibga qilding. Bilasanmi, bu ko'rsatuvda pul umuman rol o'ynamaydi. Agar pul muhim bo'lganda ko'rsatuvning nomini biz ovoz qani emas, qog'oz qani deb nomlardik. Mayli, muxlislarning yuziga qaramagan holda fikringni bilsam. Ko'ryapsanmi uka, makillab qolasan. Qo'shiqchini taklif qil. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Mani ismim Dona. Mani yoshim 18. Yoshligida man musiqaga qiziqib qolganman. Man noan'anaviy yo'nalishda ijod qilaman.
jazz, blues, rock and roll, estrada yo'nalishi, maqom, shash maqom. Bilmam uchun umuman begona. O'sha uchun men bu ko'rsatuvga yutaman deb keldim. O'ylaymanki, jury a'zolariga yoqaman. Barchaga omad. Ha, ishqim, mashinasi yaxshi yetar. Ha. Yomonmas. O'g'irli. Ha? Ay yo'q, men bu qizni taniyman. Qo'y. O'g'irsam nito bo'ladi. U ham meni tanitdi. Ha, men o'g'irildim. O! Ha, arzidimi? Ha, keling. Buna gap yo'q lekin. Davlat. Gratsiya o'g'irvordi-yu. Vay Palin, it aşuları tüketmesin. Vay, tüketmeydi. Bir akşamız başına genge kursan bu sülü bölerdi, oldu. Acayip, acayip. Lege etmezsen en zor eti attı de. Oval zor egen lege. Hey, oy, oy, kanka, oy. Kanka gitti. Yapıyorlar. Dilşat? Dilşat? Ya kanaka Dilşat değil mi? Değil mi bilen ben? Ben dona mı? <donamam. gülüyor> He, dona! Kalesa, sen ne okurulmadın? Ya, ozu boya tanıdım sırası. Boşla geneyim de tanıgım ben. Okurulamadım, memnun bozu yaptım ben işlemese de. İşlemese ki ama. İşlemedim hani, beni nasıl bozdun bana karı? Oy, oy! He, dona yaman sen de. Kulü tekken nasıl işlep getirdi? Tamam, sınırdaşımızı sen bile. Torsu değil mi? Ama atıydan kımadım o da. Dana ha, dana ha. Mis dana kam kıyı. Hep öyle. Dana mas, bir dana kız. Dana, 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 dana ki. Otur e. Çumadım. Yok, yok, gençin durama. Korsatımızda hoş geldiniz. Rahman. Bana nihayet korsatımızda Balşoy Razvarot buldu. Pavarot buldu. Sizi tebrikleyim ben. Rahman. Bunun oldu aytingchi, you are beautiful. Nima degani? Siz chiroylisiz. Rahmat. Marhamat, kimdadir fikri bormi? Palinga gari. Menda endi fikri yo'q, taklif bor. Endi menimcha taklif hamida bo'lsa kerak. Ustozingiz bormi? Yo'q, ustozim yo'q. Ustozingiz bo'lmasa, endi to'rttalarimizdan bittamiz tanlash huquqiga egasiz. Tanlang, tanlang. Tanlash huquqiga ega bo'lsam, men Aleksandr Gradskiyni tanlamoqchiman. Xafa bo'lmang, xafa. Men qaranglar. Men ovozini eshitdim-da, to'g'ri. Buni vokal to'g'irlash kerak, ovoz svyazkalarini to'g'irlash kerak. Qo'shiqni endi tayyorlash, xullas ustida ko'p ishlash kerak. Qo'yinglar. Grigori Leps, fikir var mı? Yok, yani fikir yakışı. Koşuğum yakışı, işittim ovoz gap öyle. Promotion değil mi bu attı, reklamı? Koşuğunu radyoya abardım. Radyoda işittik koştu, berin de işte. Berdiz mi ki? Ha? Doğru kısız. Bundan ki, kim? Kim koşuğunu prodüsörge abardım. Prodüsör işittiler, klip alayım dediler. Aldınız mı ki? Ha? Ya sizler ki. Televizyonu vermesin mi onu? Televizyonu ki abardım. İşitip koruştu, koruştu. Aylantıramız değişti. Aylantıra çıktı az. Ha?
Shotda yolg'on gapirasiz. Biz ko'rmadik-ku klipni. Ha, bir marta ham ko'rmadik-ku klipni. Yo'q, ular gapni aylantirishdi. Yo'q, qo'shiq qatti yozibdi hozir. U qo'shiq turibdi. Men yangi qo'shiq yozish uchun sizlarni ko'rsatuvga keldim, ovozimni topishga. Topasiz, aniq topasiz. Topasiz. Lekin sal ustoz tanlashda adashdingda, dona. Ha, nima adashdingiz? Tuxum tashib qiynalasiz. Ana tanlaganingizda o'zim o'rgatardim ashlech. Kimni? Men. Sizni tanlasa u ovoz emas, mikrofonni ham topolmay qoladi bu. Siz xuddi yorvaradigandek ashulan. Ha, qaysini o'zidan aytish o'rgatardim. Iskat qilgan imkon topadi deyishadi. Hozir tushunishim bo'yicha Palinga garing sinimizga kichkinagina Mr. Class. Mr. Master Class. Master Class o'tkazib bermoqchi, to'g'rimi? Marhamat. Bolinga gari. Jotem! Oy! Jotem! Oy dot! Koma fu! Oy! Koma solda! Vala vamiyo! Oy! Vamiyo! Jotem! Oyat! Sotem! Jotem! Mayli. Qalay bo'l. Dahshat. Bal pianinaga nimadir qoring, nimadir qoring. Dengiz bo'lay. Voy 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 voy. Daryo bo'lay. Nafas. Dengiz bo'layma. Erkak bo'ling. Iltimos. Betdan yo'q bo'ling undan ko'ra. Ko'lday bo'lganingiz yaxshi edi. Sizga savol bor edi, sizga savol bor edi. Bu Michael Jackson 7 yoshda san'atini boshlagan. Ozod Benazarbekov 22 yoshda boshlaymiz. Siz savol shu yoshligingizni necha yosh bo'lgansiz? Necha yosh bo'lgansiz? Yoshligimda yosh bo'lganman. Ha, 40 yoshmi? Ana. 40 yosh shu ovoz bilan essiz umr lekin. Hali ham yoshsiz demoqchimiz, tushunasizmi? Sizlar ustimdan kulmanglar, bo'lmasa jo'tem oxirgacha. Kerak emas, kerak emas. Zo'r etdingiz, rahmat. O'z san'atimiz zo'r ketyapti. Ha. Xotirasi chatoq oila 5 yildan beri farzand ko'rmayotgan ekan. Ko'rinib turibdi. Xotirangizni tinglaymiz va tiklaymiz. Tayyor bo'lsangiz, sizga ko'rsatuvimizning eng kulminatsion nuqtasini taqdim etaman. Tayyorman. Aleksandr Gradskiy ijrosida super master class. Gradskiy, marhamat, iltimos. Welcome to sahna. Gradskiy, davay. Gradskiy. Gradskiy. Shoqadan, shoqadan. Gradskiy, davay. Gradskiy. Davay, Gradskiy deb aytganingiz. Shoqadan sindirib tashlang. Bu tarona hit tarona bo'lib mahsus bol farziyor bollar uchun avollar yashaylar o'yna o'ynab ket o'lib ketmaysan voy dod ayam hol yasha voy dod meni qiynaning aldab aldab Ey madalar yolvar çiyar Senge bağırın bergen edim oh Ey sevgisi yolvar çiyar Koy gini meni unu demedim ki Menge layık sana demedim ki Senden tattım fakat ikini azap Sen hiç menge vafa kılmadın ki Kaptılarken taşıyarlarken Başyar ziyanatını ilestiden Yalanı bole faç gözümden akar yaşayarken Ben korsat onu tüketişke tayyormen Ayur edeyim muhlisler Jim Carrey